biz siz bilan such gibridlanish haqida gaplashganimizda metan molekulasini ko'rib chiqqan edik yana bir bor shunga e'tibor qarataylik masalan metan molekulasini mana bunday tasavvur qilishimiz mumkin undagi ikkita vodorod mana shu doskamiz tekisligida joylashgan bo'lsa undagi bitta vodorod atomi doskadan oldinroqqa chiqib turibdi va buni men mana bunday ifodalamoqchiman bittasi esa doskadan orqaroqda joylashgan va uni mana bunday ifodalashimiz mumkin aslini olganda agarda biz mana shu to'rtta vodorodni bir biriga birlashtirib chiqsak mana bu holatda masalan tasavvur qiling ularni birlashtirib chiqamiz va bundan tashqari har bir vodorodni yana birlashtirib chiqamiz mana bunday holatda ya'ni mana bu ikkita vodorodni ham natijada bizda tetreder shakl hosil bo'lar edi va aynan tetreyder shaklini o'zini chizib ko'radigan bo'lsak u quyidagicha ko'rinishga ega edi mana bunday chizishimiz mumkin tetreyder shaklini o'z nomi bilan tetrederda to'rtta taraf mavjud tetra to'rt degan ma'noni bildiradi va u to'rtta tarafni bu yerda ko'radigan bo'lsak bittasi orqa tarafda ta joylashgan mana ko'rib turibsiz bitta taraf trederda yana bitta taraf pastda joylashgan mana bu piramidaning asosi deylik ham aslida trigonal piramida hisoblanadi faqat muntazam shakl bo'lganligi uchun unga alohida ttrader degan nom berilgan mana bu ikkinchi tarafi bundan tashqari ana endi o'ng va chap tarafda alohida yana ikkita taraf mavjud bular mana bular masalan bittasi mana bu deylik ikkinchisi esa mana bu taraf mana bu taraf demak to'rtta tetrayder taraflarini ko'rdik va aynan tetraydr shakl ko'rinishidagi metanni tasavvur qiladigan bo'lsak bizda to'rtta burchakda vodorodlar joylashgan bo'ladi ya'ni mana bu yerlarda vodorodlar bor deb hisoblaysiz va uglerod atomi esa markazda joylashgan aynan shu holatda biz molekulani to'liq tasavvur qilar edik va markaziy burchak sifatida bir yuz to'qqiz butun besh gradus burchakni olgan edik bilamiz metan bu muntazam simmetrik modda hisoblanadi va spouch gibridlangan aynan metanning yana bitta gomoloi hisoblangan etan molekulasini agar chizadigan bo'lsak u ham sp uch gibridlangan va u ham tetreder shaklga ega ammo undagi tetreyderni tasavvur qilish biroz qiyinroq masalan agar etan molekulasini chizadigan bo'lsak biz ikkita uglerod chizishimizga to'g'ri keladi bu holatda mana bunday ikkita uglerodni chizishimiz mumkin va undagi vodorodlarni alohida chizib chiqamiz uglerodlarni mana bunday atom ko'rinishida belgilaydigan bo'lsak har bir uglerodda uchtadan vodorod bor va agarda biz mana bu uglerodni o'zimizga yaqinroq joylashgan bu uglerodni esa o'zimizdan uzoqroq joylashgan deb hisoblasak ya'ni quyidagicha tasavvur qiling mana bunday mana bu uglerod bizga yaqinroq oldinroq joylashgan bo'lsa aynan orqadagi uglerodning uchchala vodorodi ham orqaga qarab biroz itarilgan bo'ladi ya'ni mana bunday tasavvur qilaylik vodorod atomlari bittasini bu rangda bittasini mana bu rangda ifodalashimiz mumkin yana bittasini mana bu rangda ifodalashimiz mumkin vodorod atomlari biz hozircha uchburchak shaklda chizdik ammo tasavvur qilingki ular biroz orqaroqqa itarilgan har biri mana bunday holatda oldindagi uglerodning vodorodlari esa oldinga tortilgan va ularni quyidagicha chizish mumkin bitta vodorodni mana bunday holatda alohida chizishimiz mumkin ya'ni bitta vodorodni mana bunday holatda e oldinroqqa chiqib turibdi deyishimiz mumkin va yana bitta vodorod esa mana bu yerda oldinroqqa chiqib turibdi ya'ni ular oldinga biroz tortilgan mana shunday holatda biz etan molekulasini tasavvur qilishimiz mumkin bu yerda tetrayder qani deyishingiz mumkin albatta istalgan uglerodni bittasini olamiz masalan mana bu uglerodni olamiz va undagi uchta vodorodni bir biriga bir birlashtirib mana bunday holatda e bitta uchburchak tarafni hosil qilsangiz va aynan shu uchta vodorodni narigi uglerod bilan bog'lab chiqsangiz mana bunday holatda sizda albatta tetraedr shakl hosil bo'ladi xuddi shu ishni narigi uglerod bilan ham amalga oshirishingiz mumkin ya'ni uning uchta vodorodini bu uglerod bilan bog'lab chiqasiz va sizda albatta tetraedr shakl paydo bo'ladi ammo bizda tetrayder shakl paydo bo'lishidan tashqari yana bir ajoyib xususiyat bor edi ya'ni agarda bizda molekulada sigma bog' mavjud bo'lsa va bu sigma bog' ikkita uglerod o'rtasida joylashgan bo'lsa bu bog' atrofida atomlarning aylanishi ixtiyoriy ravishda amalga oshar edi ya'ni bitta uglerod atomi jim turgan holatda ya'ni aylanmagan holatda ikkinchi uglerod atomi bemalol aylanishi mumkin edi qo'sh bog' bor yoki uch bog' bor bo'lgan moddalarda bu vaziyatni kuzata olmaysiz chunki agar bitta uglerodni aylantirsangiz u yerdagi gibridlanmagan orbitallar hisobiga ikkinchi uglerod ham aylanib ketaveradi aynan mana bu spuch gibridlanishda esa bu holat kuzatilmaydi va biz bitta uglerodni jim ushlab turgan holatda ikkinchi uglerodni bemalol aylantirishimiz mumkin va o'shanda darsimizda aytib o'tganimdek bu aylanishlar hisobiga turli xil konformatsiyalar hosil bo'lar edi va bu konformatsiyalarni tushunarli bo'lishi uchun turli xil usullarda ifodalash mumkin masalan mana bu ko'rinishda ifodalash bizda koptok va yog'ochcha usulida ifodalash hisoblanadi koptokchalar va yog'ochchalar koptokcha keling yozib qo'yaman koptokcha va yog'ochlar nima uchun unday deb nomlanadi deysizmi mana e'tibor qarating har bir atomni biz koptok shaklida ifodaladik ularni bog'lab turuvchi bog'larni esa xuddi yog'och kabi mana bunday ifodaladik demak aslini olganda siz koptok shaklidagi biror bir jism bilan yog'ochlarni olgan holatda mana shu molekulani o'zingiz ham uyda yasab ko'rsangiz bo'ladi endi esa bu molekulani biroz boshqacharoq ifodalash mumkin masalan hech qanday aylanalarsiz bunda molekulamiz quyidagi ko'rinishni oladi ya'ni ikkita uglerodni shunchaki chizamiz mana bunday va ulardagi vodorodlarni bitta tekislikda joylashgandek ifodalab chiqamiz mana bunday ko'rinishda bu ko'rinish sizga nimani eslatmoqda nimani eslatmoqda kelinglar nimani eslatayotganligini yana bir eslab ko'rasiz men esa bu ko'rinishni nomini aytib o'taman bu ko'rinish ko'pincha ustalarning yog'och arralovchi otiga o'xshatiladi ya'ni arraotga o'xshatiladi arraot esingizda bo'lsa mana bunday ko'rinishga ega bo'lar edi mana bunday holatda bir tarafi ikkinchi tarafi esa mana bunday holatda va o'rtaga bitta yog'och qo'yilgan holatda mana bunday yog'och qo'yilgan holatda uni arralashar edi istalgan joydan aralasangiz bo'ladi va aynan xuddi shu ko'rinishga o'xshaganligi uchun mana bu konformatsiyani ifodalash turini bizda arra oti usuli yoki arra oti modeli deb nomlashadi kelinglar yozib qo'yaman arra oti arra oti xo'sh arra oti usuli ana endi bog' bo'yicha aylanish yuzaga kelgandan so'ng qanday holat kuzatiladi masalan tasavvur qilaylik bizda arra ota mana bunday holatda turibdi ana endi biz mana bu vodorodni biroz bu yoqqa bu vodorodni esa biroz bu yoqqa mana bu vodorodni esa biroz bu yoqqa itarishimiz mumkin ya'ni aylanishni amalga oshirishimiz mumkin buning natijasida bizda aynan mana shu molekula quyidagi ko'rinishga ega bo'lib qoladi mana bunday ko'rinishga ega bo'ladi e'tibor <imit> qiling bir tarafda uglerod va vodorodlar o'zgarishsiz qoldi va ana endi ikkinchi tarafdagi ugleroddagi vodorodlar biroz joyini o'zgartiradi ya'ni arrotining bir tarafi yuqori ko'tarilib qoldi mana bunday pastda esa bitta vodorod tushunarli bo'ldi xo'sh bu holatda ikki xil konformatsiya paydo bo'lmoqda va aynan bu konformatsiyani yana bir boshqa usulda ifodalash mumkin bu usulni o'ylab topgan inson nomiga qo'yilgan model bilan nomlanadi va bu modelning nomi nyuman proyeksiyasi modeli keling yozib qo'yaman numan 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 biroz adashdim neuman proyeksiyasi proyeksiyasi xo'sh <laughs> neuman proyeksiyasida qanday model yaratilgan bunda aynan mana shu aro ota ko'rinishidagi modelning bir tarafidan qaraladi masalan mana bu uglerodning oldi tarafidan qaraladi oldidan qarang bunda bu uglerodning aynan orqasiga mana bu uglerod tushib qoladi shuning uchun ham neuman proyeksiyasini kelinglar biroz pastdan yana bir bor chizib olaman quyidagicha ifodalash mumkin markazda oldinroqda turgan uglerod kichik nuqta sifatida ifodalanadi va u ugleroddan chiqib turgan uchta vodorod alohida chiziladi ya'ni yuqoriga pastga masalan ikkita mana bu uglerod tasavvur qilaylik markazda turibdi uni boshqa rang bilan ifodalayman mana bu rang bilanda va undan so'ng uchta vodorodni har xil tarafga chiqardim va vodorodlarni yozib qo'yaman mana bunday holatda vodorodlarni yozdim endi esa bizda orqadagi uglerodni ifodalash uchun biz, biz nuqta ifodalay olmaymizku chunki nuqta mana bu nuqtaning orqasiga tushib qoladi to'g'rimi shuning uchun orqadagi uglerodga quyidagicha usul qo'llaniladi ya'ni kattaroq aylana orqada joylashgandek ya'ni mana bu katta aylana orqadagi uglerod atomini bildiradi va aynan shu atomdan ana endi vodorodlar chetga chiqarib chiqiladi masalan mana bu ko'rinishda mana bunday va biz bu yerga vodorodlarni yozib qo'yishimiz mumkin kelinglar yozib qo'yaman vodorodlar mana bunday holatda e'tibor qaratgan bo'lsangiz aynan mana shu proeksiya bu yerda neuman proeksiyasiga o'tkazildi qanday qilib uglerodda bitta vodorod oldingi uglerodda bitta vodorod yuqoriga qarab chiqib turgan edi mana bu vodorod ikkita vodorod esa pastga qayrilgan holatda mana bunday biroz burchak ostida chiqib turgan edi orqadagi vodorodlar esa ikkitasi yuqorida burchak orqali chiqib turibdi bittasi esa to'g'ri pastga joylashgan shuning uchun mana bunday ko'rinishga ega bo'ldi ana endi mana bu konformatsiyani numan proyektsiyasiga o'tkazsak qanday holat yuzaga keladi har doimgidek oldinda turgan uglerodni nuqta sifatida ifodalayman mana bu uglerod esingizda qolsin undan so'ng aynan shu ugleroddan uchta qo'l chiqaraman va esimizda bo'lsa oldinda turgan uglerodning vodorodlari qimirlamayapti chunki uglerodning o'zi qimirlamayapti to'g'rimi vodorodlarni chizib chiqaman mana bunday holatda va shundan so'ng orqadagi uglerodni chizishim kerak orqadagi uglerod har doimgidek mana bunday aylana shaklida ifodalanadi aylana deysizmi doira deysizmi bu o'zingizning ixtiyoringiz va aynan ana endi bu doiradan vodorodlarni chiqarishim kerak vodorodlar esa e'tibor bergan bo'lsangiz mana bu yerda uglerodning oldidan qarasak aynan mana bu vodorodning orqasiga tushib qolgan shuning uchun bu vodorodning orqasiga vodorod chiza olmayman yoki ustiga chizmaymanku to'g'rimi birozgina yonroqdan vodorod chiqariladi ya'ni mana bunday holatda bitta vodorod chiqariladi va uchchala vodorod ham bu holatda oldingi vodorodlarning orqasida joylashgan ya'ni aynan to'g'risida joylashgan shuning uchun men biroz farq bilan mana bunday holatda vodorodlarni chizib chiqaman ya'ni aynan katta masofada joylashgan holatda emas biroz farq bilan chizib chiqdim aslini olganda esa bu yerda mana bu vodorodlar mana bu vodorodlarning aynan orqasida turgan holat ko'rsatilmoqchi bo'linadi ana endi bizda aynan etanning ikkita konformatsiyasi hosil bo'ldi to'g'rimi yana bir narsani aytib o'tmoqchiman konformatsiya bu izomerlar emas ya'ni bular alohida alohida moddalar hisoblanmaydi ular shunchaki bitta moddaning bir biriga o'tib turuvchi ikki xil ko'rinishi hisoblanishadi va bu moddalarni hech qachon siz erkin holatda ajratib ola olmaysiz ya'ni etanning aynan mana shu tuzalishini yuz foiz ajratib olmaysiz chunki siz uni ajratib olishingiz bilan u birozdan so'ng mana bu holatga o'tib qoladi bu holatni yuz foiz qilib olsangiz bu ham birozdan keyin o'z o'zidan mana bu holatga o'tishi mumkin ammo e'tibor qilgan <imitation> bo'lsangiz <imitation> ikki xil konformatsiya bo'lgandan so'ng <imitation> ularning o'ziga xos taraflari bo'lishi kerak ya'ni bir mol moddada yarim mol mana bunday holatda yarim mol mana bunday holatda turmaydiku modda chunki qaysi biridir barqarorroq qaysi biridir beqarorroq bo'lishi kerak va aynan shu holat yuzaga keladi bilamiz har bir atom bu yadro va uning atrofida joylashgan elektronlardan iborat masalan vodorod atomini olaylik vodorod atomi ham xuddi shunday yadro va uning atrofida joylashgan elektrondan tashkil topgan mana bu ikkita vodorodga e'tibor qarating ularning elektron bulutlari bir biriga juda ham yaqin joylashib qolgan shuning uchun ham ular bir biridan doimiy ravishda itarilish kuchlari bilan ta'sirlashishadi bundan kelib chiqadiki vodorodlarning mana bunday bir birining orqasiga turib qolishi juda ham noqulay aynan mana bu ko'rinishda joylashishi esa vodorodlarning bir biriga bo'lgan ta'sirini kamaytiradi chunki masalan mana bu vodorod bilan mana bu vodorodni oling bir biridan masofa biroz uzoqlashgan bunga nisbatan demak neuman proyektsiyasida mana bu holat bizda barqarorroq holat hisoblanar ekan mana bu holat esa beqaror holat hisoblanar ekan nomlanishda esa qanday nomlanish bo'lishini kuzating bu yerda bu holat barqaror bo'ldimi agarda e'tibor qarating matematik mayatnikni toshini yuqoriga ko'tarib tashlab yuborsangiz ancha vaqt o'tgandan so'ng tosh o'zi uchun eng qulay holatga keladi va to'xtaydi to'g'rimi ma? va mana bu konformatsiya nyuman proeksiyasida eng barqaror holat bo'lganligi uchun ya'ni o'zi uchun eng barqaror holatga kelganligi uchun u ham to'xtagan konformatsiya deb nomlanadi de. yoki tormozlangan konformatsiya deyiladi de. biz to'xtagan deb yozamiz bu konformatsiyani to'xtagan to'xtagan mana bu konformatsiyada esa e'tibor qarating vodorodlar biri ikkinchisini berkitib qo'yyapti buni konformatsiya nomida tutilgan konformatsiya deb nomlanadi de, tutilgan ya'ni bitta vodorod ikkinchi vodorodni tutib olgan ya'ni boshqalarga ko'rsatmasdan faqat o'zini ko'rsatmoqchi shuning uchun mana bu konformatsiya tutilgan konformatsiya deb nomlanadi va mana bu konformatsiya doim tutilgan konformatsiyaga nisbatan barqarorroq bu yerga yozib qo'yaman barqaror barqaror mana bunisi esa beqarorroq beqaror xo'sh bundan kelib chiqadiki etan molekulasida mana bu konformatsiyaga ega bo'lgan molekulalar soni ko'proq bo'ladi bu ko'rinishdagi molekulalar soni esa kamroq bo'ladi sizda savol tug'ilishi mumkin agar bu barqaror bo'lsa nima uchun yuz foiz mana bu holatdan bu holatga molekula o'tib qolmaydi chunki molekulalar gaz holatida doimiy ravishda işte. bir biri bilan ta'sirlashadi va ikkita molekula urilib ketishi natijasida bitta molekula ikkinchisiga energiya bersa uning energiyasi beqaror holatga o'tishga yetib qoladi va u bemalol bitta aylanish holatida beqaror holatga o'tib oladi ana endi mana bu barqaror konformatsiya va beqaror konformatsiyadagi vodorodlar o'rtasidagi burchaklarga e'tibor qarating mana bu burchaklarga bu burchaklar umuman olganda diedral burchak deb nomlanadi kelinglar yozib qo'yaman Diedral burchak Diedral burchak burchak Diedral burchak deganda nimani tushunish kerak umuman olganda biz mana bunday ikkita chiziq o'rtasidagi burchakni oddiy burchak deb tushunamiz ammo bizning holatda ikkita chiziq bir biri bilan tegib turmayapti bittasi mana bu yerda turgan bo'lsa ikkinchisi masalan mana bu yer deylik yuqoriroqqa chiqaman biroz sizlarga ko'rinishi uchun masalan bitta chiziq mana bu yerda turibdi ikkinchi chiziq esa mana bu yerda turibdi ular bir biri bilan umuman ta'sirlashmagan diedral deganda esa biz ikkita tekislik orqali hosil qilingan burchakni tushunamiz ya'ni agarda biz mana bu chiziq o'tgan tekislikni mana bunday ko'chirib olib borsak bu yerga va chiziq aynan mana bu yerga tushgandek tasavvur qilsak o'shandagina burchak hosil bo'ladi va aynan shu burchak diedral ya'ni ikkita tekislik orasidagi burchak deb nomlanadi bu holatda barqaror holatdagi burchak bizda oltmish gradusni tashkil etadi chunki bizda butun aylana uch yuz oltmish gradusga ega mana bunday e burchaklar esa bitta ikkita uchta to'rtta beshta oltitani tashkil etmoqda uch yuz oltmishni oltiga bo'ladigan bo'lsak oltmish gradusdan burchak hosil bo'ladi kelinglar yozib qo'yaman oltmish gradusli burchak mana bu molekulada esa ko'rinib turibdiki diedral burchak qanchaga teng nol gradusga teng chunki bu yerda vodorod va vodorod orasida umuman burchak yo'q mana bu yerda aslida hech qanday burchak yo'q chunki ular bitta tekislikka turib qolgan xo'sh demak biz umuman olganda konformatsiya nimaligini bilib oldik konformatsiyalar qanday modellarda ifodalanishini o'rganib chiqdik va neuman proyektsiyasi bilan tanishib oldik keyingi darslarda ana endi boshqa alkanlarnig konformatsiyalari haqida gaplashib o'tamiz